Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan men Globsens. Videoda biz qishloq tafsillarini o'rganamiz. Qani bo'lsa videoga ketdik. Birinchi bo'lib bizga mana bu new tugmasi kerak bo'ladi. Nega bosasizlar? Mana buni Advanced degan joyga bosasizlarda C deyapti. Далее. Mana. Tayyor. Mana ikkita mana ikkita qishloq o'ralashib ketgan. Keyingi sitimiz Mimi. Мы далее. Mimi. Mana do'stlar. Mana u uyda tomida paydo bo'lasizlar. Va keyingi sitimiz do'stlar 229 229 229 далее. Mana ham qishloq bo'lib kerak edi. Kommentga yozib qoldiring, yana qanaqa sidlar bor. O'sha video mana ikkita qishloq bo'ladi do'stlar. Keyingi sidimiz final. Katta bilan yoziladi hammasi. Bo'lmasa o'xshamaydi mana. Qaranglar. Mana. Цыплюк. Final. Янель далее. To'g'ri yozdim. Цыплюк. Final. Файн далее. Nima qilamiz? Mana qishloq o'rtasida paydo bo'lasizlar. Mana. Mana qishloq o'rtasida paydo bo'ladi. Mana shu yerdan pastga tushib ketaversanglar, mana pastga tushib ketaversanglar, end portalga joy bo'ladi, mana kutubxona. Do'stlar. Hop, keyingi sidimiz Pepsi. Pepsi'ni yaxshi ko'radiganlar bormi? Do'stlar. Pepsi. Kanalga obuna bo'lib, videoga like bosib qo'yinglar do'stlar. Sizlar uchun harakat qilyapman axir. Pepsi sidida bo'lish kerak-ku menimcha. Mana shu tarafda. Cho'lda bo'lardi-yu menimcha. Ha, cho'lda. Yana bilmadim. Yoki savannada bo'ladi. Mana keldik. Xullasda keyingi sidimiz 3-1. 111 далее. Va unda do'stlar qishloq qo'shmasa ham 1 2 3 ana piramida qo'shadi ikkita. Ichida lootlari zo'r bo'ladi survivalda lekin. Mana. Mana ko'plar. Sizlarga kerakli narsalar bo'ladi. Mana. Keyingisida mana shu taraf ketaverasizlar. Mana shu tarafga xullas, mana shu tarafga chiqib ketamiz. Mana bu tarafga ekan. Ochib tashlaymiz. Mana do'stlar. Boshqa kuttirmay keyingi sidimiz bu Raker. Raker. Q удалить. Raker. Рекер далее. Biz tashlaymiz. Qishloq bor bunda do'stlar, rostdan. Men bunda mana do'stlar Raker. Raker sizda to'g'riga ketasizlar. Kompyuter ham bo'ladi. Piramida ham bo'ladi bitta. Va bitta loot. Bitta loot bo'lsa, bitta kompyuter yo'q. Ikkita loot ko'p bo'ladi lekin do'stlar. Piramida ichida to'rtta bo'lsa mayda bitta, beshta лут, do'stlar. Beshta лут. Piramidada to'rtta bo'ladi. Va keyin yana olti olti. Manimcha. Olti olti. Далее. Mana olti olti mana shunaqa joyda paydo bo'ladi. To'g'ri ketaverasizlar. Nimadir chiqadi, piramida. Piramida chiqadi yo manimcha. Ha, piramida chiqadi. Chim qiladi. Chim qiladi. Ana. Dinamili topi. Acha dinamili. Dinamili topi. Hozir.